Assalomu alaykum, mana qadrli podpeschilarim. Alhamdulillah biz 70 ga bo'ldik. Hammaga kattakon rahmat, qo'llab-quvvatlab turganlar, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Bolalar, videoni ko'p cho'zmayman. O'zimni UC servisim shaxsiy, sabachka shuka UC bizni qo'llab-quvvatlab turgan PUBG'chilarimiz bemalol sotib olishlari mumkin. O'ta arzon, tez, tezkor. Xullas, barakali. Hammaga katta rahmat. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mehnatimizni qadrlagan holatda obunasi bilan. Bundan bo'lsa videoya ketdik. Go. Bu sovg'a qutisi kattaligi va qimmatligi bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Va men yana bir sovg'a qutisini sotib oldim 5000 dollarga. Bu sovg'a qutisi esa 10000 dollar. Bu sovg'a qutisi esa 25000 dollar. Va yana bir kattaroq sovg'a qutimiz esa 100000 dollar. Va bu yerda ko'rib turgan barcha men sotib olgan qutilar hammasi 500000 dollardan qimmat. Bu yerda juda ko'p sovg'a. Va biz bularni hammasini ochamiz 100 dollarlik qutidan boshlab. Oy, bu yerda shishalar. Yaxshi, ichida nima borligini ko'ramiz. Bodam hidli sham. Shoshma. Bodam hidli sham. Ular baribir meni bodamlaringa o'xshamaydi. Haqiqiy. Ha, haqiqiy. Bu qutidagi sovg'a 300 dollar, unisi esa 400 dollar. Ko'rishguncha. Ketdik, ularni ochamiz. Janoblar. Oy, aha, ochinglar. Yaxshi, biz qutilarni ochishga shoshilyapmiz. Yetib yuboring, mayli. Bobros monopoliyasi. Bu karobka yaxshiroq. Shoshmanglar bolalar, shoshmanglar. 300 dollarlik qutida Bobrosning to'plami ekan, 400 dollarlikda nima bor ekan? Sehrli narsalar to'plami. Siz agar bizni yaxshi ko'rsangiz, tanlang Bobros yoki sehrli qutida. Bobros. Agar siz bularni eng zo'ri deb o'ylasangiz, adashasiz. Videoning oxirida 250 ming dollarlik sehrli qutini. Men sabr qila olmayapman. Bu qutining ichida 500 dollarlik sovg'a bor va uni ichidagi sovg'a sen onang uchun. Sen onamga nima ekan? Sen onangga har doim narsalar berib turishim g'alatimi? Ha, juda g'alati. Sen onang uchun. Oh, naushnik. Gaplarimni qaytib olaman. Endi sen onang menman. Xohlaysanmi? Men xohlayman. Kela qoling janoblar, kela qoling. O'g'ri ekan. Bu 700 dollar. Ocholmaysan. Ha, buni ocholmas ekanman. Nima ekan? Nima ekan? Oh, bu shunchaki souslar. Bu qutu 700 dollar bo'lmasligi kerak edi. Ular 2 kunda eskiradi. A yo'q, bugun tugar ekan. Unda yevar. Sizlarga maslahat beramanki, hech qachon sirli qutu sotib olmang. Hayotgacha bu qutuni yasab bergan kompaniya 100 ming dollarlik qutuni ham yasab beradi va 250 ming dollar. 250 ming juda katta pul. Va endi bizda qiziqarli bo'lgan bu qutu 1000 dollar turadi. Endi 1000 dollarga sotib olganingizda bu sovg'alar taxta qutida keladi. Bu qanday jinnilik? Uni ichida nima bor deb o'ylaysiz? Men chida olmayapman. Yaxshi, menimcha uni shunchaki tashlab ketishgan. Qana, nima ekan? Yo, xudoyim. Menga folbin pishiriqlar yoqadi. Nima? Bu folbin pishiriqlar. Ehtiyot bo'l, Karl. Biz qanday qilib 1000 dollarga pishiriq sotib oldik? Keyingi qutimiz juda ham katta bo'lgani uchun bizga yuk tashiydigan mashina kerak bo'ladi. Har doimgidek uni Karel minadi. Men endi yuk tashuvchiman. O, Jimmy. Endi bu qutimizdan bizga mashinalar chiqdi, menga va do'stlarimga. Endi ochadigan sirli qutimiz 2,5 ming dollar turadi. Bu bizni katta qutimizga solishtirganda 10% degani. Hajmi esa 1%. Senga buni aytishgandi. Bu sirli qutini Circle yasaganga o'xshaydi. Ularning logotipi ajoyib yulduz. Shunga o'xshaydi. Yaxshi, ko'ramiz. O, bular krossovkalar. Chandler va Carol menga yordam kerak. O, biz uchun buyurtma qilinganga o'xshaydi. Ular maxsus bo'yalgan Super Mario'ga o'xshatib. Hammaning ismi yozilgan, bu sen isming. O. Men bu kompaniyaga biz uchun ekanligini aytdim. Shu uchun ular biz uchun maxsus yasashdi. Qoy, bu Gucci'mi yo Louis Vuittonmi? Yoki McDonald's. Ular biz uchun xatmi? Shuning uchun biz sizni qiziqishingizni bilmoqchi edik va dunyoga paydo tugadi. Qaza sizlarni yoqtiraman. Endi bu ochadigan qutimiz 5000 dollar turadi, lekin uni ichidan shunchaki oddiy qo'g'irchoq chiqdi, lekin u oddiy sotilishda 350 dollar turadi. Keyingi quti. Bu quti esa 9000 dollar turadi. Aytgancha buni narxi davlat tomonidan qo'yilgan. Nega u 10 ming emas? Endi men sizlarni ochishingiz uchun metani olib keldim. Bu eng qiziqarli joyi, bu qutining narxi kamida mashina bilan bir xil. Buni hisobga olgan holatda o'ylab juda ham ehtiyot bo'ling. Shoshmanglar, endi bunga bitta yaxshilab urish kerak. Yaxshi, bu aniq. Muqaddas idish. Yo, xudoyim. Bu Lebronni surati. Bu Lebronni imzosimi? Olib qochmang. Balki biz uni bolta bilan urmasligimiz kerakmidi? Lebron James. Ma'lum bo'lishicha, afisha imzolangan to'p, eskirgan trikotaj va yangilik kartasi 8,5 ming dollar turadi. Bu biz to'lagan summadan biroz kamroq. Bu bizning ajoyib bo'lgan qutimiz 10 ming dollar turadi. A bu ozgina kichikroq, u ham 10 ming dollar. A bu eng kichkinasi esa, u ham 10 ming dollar. Bittasini tanlang.
Men buni tanladim. Shoshma agar men buni tanlasam. Tanlasam-chi? Urushmoqchimisan? Endi men sizlarni bu tualetga qamayman. Uchalangizni ham. Bu nimasi? Tualetga? Bu Krisni opasi, Karloni akasi, Chandlerni akasi. Ukangizni tualetga qamashimdan oldim bu qutilardan qaysi birini tanlashlarini so'radim. Bu qutilarning hammasi $10,000 turadi. Chandler buni tanlagan, Kris esa mana buni. Karl, u chekkadagi kichkina seniki. Tushunarli, mayli. Bularni qimmatligini esingizdan chiqarmang. Ichidan nima chiqsa hammasi sizlarniki bo'ladi. Shoshmasang ochib bo'ldingmi? Chrizardni kartasi. Bu juda ham zo'r. Endi Zagni qutisidan nima chiqishini ko'ramiz. Men bilmayman. Jin ursin. Nima? Bular salyutlar. Yo, xudoyim. Bu videoni oxirida $250,000 qutini ochgan paytimizda bu salyutlarni otamiz. Bolalar tualetda biroz zerikib, uni buzib chiqishga qaror qilishdi va surprizni buzishdi. Men bir ikniga, shoshmang, u meni opam. Opam nima qilyapti bu yerda? Yo, xudoyim. Wow! Bu quvvatli qo'lqop. To'liq Nintendo'ning barcha narsalari. Bu ulkan quti $25,000 turadi. Bu Sam, salom ayt. Salom, ishlar qalay? Rostdan aytaman, men bu qutu uchun $25,000 to'ladim. Buni hech kimga aytib qo'ymaysan deb umid qilaman. Yaxshi, zo'r eshitildi. Men hayajonlanyapman. Bo'la qol jonida. Sen nima deb o'ylaysan, buning ichida nima bor? Bo'la kay, men bilmayman. Balki uning ichida o'yinchoq mashina yoki krevat mashinadir. Bu gap hamma joyda bor, lekin menga yoqadi. Oo, juda zo'r o'yin uchun stol. Ha, o'yinlar uchun. Rostini aytaman, menda o'yin konsoli yo'q edi. Xbox 360. 1, 2, 3, 4, 5. Zo'r kompyuter. Men hatto kompyuter ishlatishni bilmayman. Sen, biz seni qutingdagi barcha narsalarni olib, hammasini hisoblab ko'rdik. $30,000 dan $40,000gacha narsalar bor ekan. Yo, xudoyim. Endi biz $50,000lik qutiga keldik. Biz uni ochish uchun boshqa xonaga borishimiz kerak. Asosan men Dreamga $50,000 berdim. Shunday qilib u o'zi xohlagan narsani bu qutiga solib qo'ydi. To'g'ridan to'g'ri biladigan yagona odamlar. Bu quti ichida nima bor? U ishlagan kompaniya. Va men Dreamga aytdimki, bu quti men uchunmi? Yaxshi, men yolg'on gapirdim. Aslida bu yerda seni muxlislaringdan biri bor. Men muxlislaringa buning ichidagi hamma narsani beraman. Shunday qilib san sotib olganing yo'q-a? To'g'risini ayt. Bu qutida nima narsa bo'lsa, bu Alexga uni sovg'a qilamiz. Bu sizga yoqadi deb o'ylayman. Men ham umid qilaman. Boshladik. Uni betiga sakrashni xohlaysanmi? Albatta. Qutini ochamiz. Dreamning qutisida nima bor ekan? Nutella. Yaxshi. Yaxshi. Dream, bu qanaqa mashina? Nima bu? Bu slingshot. Batmobilga o'xshaydi. Oy, nimani ovozi bu? Bilmayman. Bu yerda $10,000 bor. Sen qarachi, meni kanalimga obuna bo'lgan bo'lsang, bu $10,000ni senga beraman. Ha, men obuna bo'lganman. Bu obuna bo'lgan ekan. Ana shu ishing uchun endi senga bu $10,000ni sovg'a qilaman. Men bu yerda mashina oldim va $10,000 oldim va Wi-Fi ham oldim. Siz ham albatta obuna bo'ling. Adam, bu qutini sen nech pulda bo'ylaysan? Aniq bilmayman, lekin katta ekan, shunga yarasa qimmat turadi. 50,000 mi? Bu sirli qutda $100,000 turadi. Va mana senga bitta taklifim bor. Bu sumkaning ichida $25,000 bor. Va men senga wow! Ana endi tanla, xohlasang bu $25,000ni ol, xohlasang bu katta $100,000lik qutini och. Ha, qutini tanlayman. Menga bu katta quti kerak. Men senga aytib qo'yishim kerak, $1000lik qutidan faqatgina folbin shirg'lar chiqdi. Meni iymonim kuchli bo'lakay. Yaxshi, bu menga yoqdi. Meni iymonim bor. Meni iymonim bor. Meni iymonim bor. Bu taxta karobkaning ichida yana bitta karobka bor ekan. Uni atrofidan shikastlanmasinga juda ko'p narsa qo'yilgan ekan. Menimcha uning ichida qimmat narsa bo'lsa kerak. Ana eshiklarini oching. Sekin. Yaxshi, ochildi. Yaxshi, nima ekan endi bu juda ko'p narsalar? Wow, hibis materiallari. Bu juda ham zo'r, do'stim. Hozir shoshmay turing, bu nima? Men bu CB'ni menimcha nimaligini bilib qoldim. Joningdan. Bu diamond. Bu esa Supreme ko'rinishidagi PlayStation. Wow, the PlayStation. Men bu krossovkalar uchun 25,000 taklif qilaman, Jimmy uchun. Mayli. Siz bilan biznes qilganimdan xursandman. Kimgadir Frank oyoq kiyimlari kerakmi? Biz hamma krossovkalarni sotib olamiz. Gap yo'q, krossovka. Meni rasmga olinglar. O, pullarmi? Yaxshi, Frank uchunmi? Buni olganimni hech kim ko'rmadi, to'g'rimi? Yaxshi, bularning barchasi juda ham zo'r bo'ldi. Endi bu qutini ochish vaqti keldi. Bu $250,000 turadi.
Bu 250 bin dolarlık kutu juda ham katta bo'lgani uchun bizni studiyamizga olib kela olmadilar va uni biz omborxonamizga yig'ishimizga to'g'ri keldi. Qani chiroqlarni o'chiring. Bum. Bu kutu MCCF tomonidan ishlab chiqarilgan. Ulardan bir vakilimiz bor, lekin uni yuzini ko'rsata olmaymiz chunki ular sir. Buni qanday qildingiz? Bu kutuni yuborganimizda so'nggi 2 oy ichida butun mamlakatdan aylanib keldi menimcha. Endi bu sirli kutumuz eng qimmati. Eng kattasi dunyo bo'yicha. Juda ham sirli, juda ham sirli. Tushunarli, lekin nima borligini bilmaymiz. 3, 2, 1. Tugmani bosing. Yaxshi, yaxshi, astaroq, sekinroq tortamiz. Yaxshi. Tegib ketmasin. Yaxshi. Nima mincha bu shaboda? Bu yo'qudoyim bu Lamborghini. Yo'qudoyim. Ay, ko'zlarimga chang kirib ketdi. Chang kirib ketdi. Nega meni ko'zlarimga chang kiraveradi? Shoshmanglar, shoshmanglar. Lamborghini traktor. Lamborghini kompaniyasidan ishlab chiqilgan traktorni birinchi marta ko'rishim. Nega u Lamborghini nini bilmadim-u, lekin bu Lamborghini. Men u yerda havo haydagichlar borligini bilmasdim. Yo'q, xudoyim, sen buni eshityapsanmi? Ha, albatta. Qani, ketdikmi? Yo, to'xta, buni benzini yo'q ekan. Barcha obuna bo'lganlar hammangizga kattakon rahmat. Kim obuna bo'lmagan bo'lsa, qarindoshlar, mahallaga qudanda qo'ni qo'shni ota-onaning telefonlaridan obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Aytgancha, bu yerda biz ishlagan videolardan juda ham ko'pi bor. Ularni ham ko'rishga tavsiya beraman.